Mana bu xo'rozni ko'ringlar, bu yaqinda kasaldan chiqdi bu. Endi bunga mana bunaqa vitaminli dori kelgan ekan Amerikadan. Bu sinovdan o'tgan, a, aka? Ha, boshqa xo'rozlarda sinovdan o'tdi bu dori. Bu dorimiz shu kasaldan chiqqan xo'roz и energiyasini oshirish uchun zo'r qo'llanma bo'ldi bu. Ha, bu Xohlasa- anaqadan o'tgan, Ha, результат dan sinovdan o'tdi o'tgan. boshqa xo'rozlar. Manga qarang, mashinga ham bersuda hozir. Bir 2 hafta, 3 haftadan keyin yana bir videosini ko'rsatsa endi mana Xudo shu xohlasa xo'roz mana shu xo'rozga ham xo'rozlarga. beramiz. Bu vazifasi bu dorini. Ha. Energiyasini oshiradi. Mana bu issiqda xo'rozlarni тренировка paytida ham ko'zi tinib ketyapti. O'shalarni yaxshi samara beryapti-da, aka bu. Nima ma'lumot bo'lsa, mana telefon nomeri qoldiraman, bemalol aloqaga chiqib, so'rab olsanglar bo'ladi, aka ukalar. Lekin foydasi katta bo'lar ekan bu dorini. Lekin arzon dori emas, Amerikadan kelgan dori, akalar.